shaxsiy brend yuritayotganda aynan shu 8 ta ketma-ketlikka albatta amal qilishingiz kerak bo'ladi. Men o'zimni qisqacha tanishtirib o'tadigan bo'lsam, ismim Doston. Aynan shaxsiy brend zapiski bo'yicha bu yil 5-yil o'z faoliyatimni olib boryapman va sizlarga hozir oddiy soda tilda qanaqa qilib shaxsiy brendni to'g'ri yuritish kerakligini tushuntirib beraman. Juda ham ko'pchilik shaxsiy brend yuritayotganda ko'plab xatoliklarni qiladi. Aynan shu ketma-ketlik esa sizlarga to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Birinchisi, qaysi sohadan bo'lishingizdan qat'iy nazar bozorni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Aynan siz shaxsiy brend yuritmoqchi bo'lsangiz yoki qanaqadir biznesingiz bo'lsa va uni biznesingizni yuritmoqchi bo'lsangiz ham bozorni o'rganmasdan turib u narsani umuman boshlamang. Ikkinchisi esa audit. Audit umumiy bozor analizidan tashqari detalniy konkurentlaringizni analiziga borib taqaydigan instrument degan bo'ladi. Ya'ni albatta siz audit o'tkazishingiz kerak bo'ladi va bozorni o'rganib auditni o'tkazganingizdan keyin albatta siz tahlil qilishingiz kerak bo'ladi. Aynan bular qanaqa formatda bo'lganini. Undan keyingisi siz bozorni o'rgandingiz, audit qildingiz. Ya'ni audit u detalniy, masalan, konkurentlarga olib qaraydigan bo'lsak, qanaqa formatda video olyapti, live prosmotrlar qanaqa bo'lyapti, qanaqa video formatga qanaqa odzivlar bo'lyapti. Aynan bu narsani detalniy auditda siz o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Aynan shu narsani o'rganib bo'lganingizdan keyin albatta tahlil qilishingiz kerak bo'ladi. Tahlil qilib bo'lganingizdan keyin siz o'zingizning yo'nalishingiz bo'yicha pozitsiyangizni aniqlashingiz kerak bo'ladi. Bitta narsani esdan chiqarmanglar. Shaxsiy brend yuritayotganda pozitsiya aynan shu juda ham katta ahamiyatga ega bo'lgan shaxsiy brendni yuragi desak ham bo'ladi. Chunki ko'pchilik pozitsiyadan chiqib ketadi-da, o'to'gi unda negativ bo'ladi yoki auditoriyani oldida bitta gap bilan hurmati tushib ketadi yoki hurmati oshib ketadi. Shu narsaga aynan shu pozitsiya ta'sir qiladi. Ya'ni siz qisqacha endi pozitsiyaga misol keltiradigan bo'lsam, deylik produktingiz premium segment, masalan, to'g'ri segment bo'lsa, premium segment. Siz pozitsiyangizni to'g'ri aniqlamasdan, masalan, oddiy hozir bitta reklama ko'rib qoldim. Bitta avtosalon, masalan, bitta bo'lmishni olib chiqib olib, PR prosmotr oladi, ko'proq odamlar ko'radi degan maqsadda video olgan. Buto'gi aynan bu orqali u o'zining pozitsiyasidan chiqqan. Bunda nima bo'ladi? Undagi bor klientdan nabarot qochadi. Unga yangi klient kelmaydi. Tasavvur qiling, siz 50 ming, 60 ming dollarlik mashina olmoqchisiz va bo'lmish o'sha mashinani reklama qilyapti. Bo'lmish o'tirib olib, siz uni olgan bo'larmidingiz? Albatta yo'q. Aynan shuning uchun pozitsiyani har doim to'g'ri aniqlashingiz kerak bo'ladi va pozitsiyangizdan chiqmagan holatda video, ya'ni o'zingizning kontentlaringizni olib borishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, bozor o'rgandingiz, audit qildingiz, hammasini o'rganib chiqdingiz va auditoriyaga nima berishingizni ham o'zi bilasiz. Undan keyin pozitsiyangizni ham aniqlab bo'lganingizdan keyin sizga strategiya qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni strategiya qanaqa? Masalan, siz A tochkadan B tochkaga olib boradigan yo'l xaritasi. Qisqa qilib aytganda strategiya aynan shunaqa instrument. Masalan, siz hozirgi holatingiz, допустим, biznesingizda yoki shaxsiy brendingizda 1000 ta yoki 500 ta podpishingiz bor. B tochkangiz qanaqa? Masalan, siz допустим 3 oyda 15 mingta meni auditoriya yig'ishim kerak deyapsiz. Ya'ni o'sha narsani xohlayapsiz. O'sha narsaga qanaqa borishni aynan strategiya orqali siz o'zingizga tuzib olishingiz kerak bo'ladi. Strategiya tuzib olganingizdan keyin content plan yaratishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni content plan bu qanaqa? Har oy Instagramingizga nima chiqarasiz? Qanaqa videolar olasiz? Aynan o'sha videolarni mavzusi, ya'ni content planda siz bu narsani tuzishingiz kerak bo'ladi. Undan keyingisi o'sha upakovka, syomka, o'sha ketdi. Aynan shu har bitta ketma-ketlik bo'yicha Xudo xolasa yana alohida chuqur sizlarga tushuntirib berishga har biri bo'yicha video olishga harakat qilaman. Lekin shaxsiy brend yuritayotganda aynan shu 8 ta ketma-ketlik aynan sizga asqotadi va aynan shunga albatta amal qilishingiz kerak bo'ladi. Endi shaxsiy brend yuritayotganda yana asosiy narsalar bor. Bular masalan обязательно siz qilishingiz kerak bo'lgan narsalar. Endi qarang, shuncha narsani qilgan bo'lishingizdan qat'iy nazar, sizda konkurent degan narsa bor, bozor degan narsa bor. Buni bitta siz qilmayapsiz. Bozorda sizga o'xshagan konkurentlaringiz hammasi aynan shu ish qilib yotishibdi. Hammasini to'g'ri qildingizmi? Siz ular bilan bir xil yo'lda ketyapsiz. Endi o'sha paytda siz ulardan uzib ketish uchun nimadir yangilik qilishingiz kerak bo'ladi. Aynan shu joyda sizga infopod, PR, personaj, kreativ, aynan shu yondashuvlar kerak bo'ladi. Infopod bitta gap bilan sizga oddiy tilda tushuntiradigan bo'lsam, hech kim qilmagan yangilikni qilish. PR ham esa public relation deydi, ya'ni ommani e'tiborini tortish. Personaj esa siz Instagram blog yuritayotganingizda обязательно sizda qanaqadir personaj bo'lishi kerak bo'ladi. Chunki auditoriyani e'tiborini tortish bu juda ham qiyin ish hozirgi holatda. O'shaning uchun personaj ishlatishingiz kerak bo'ladi. Kreativ yondashuv esa endi bu narsani menimcha o'zingizlar tushunasizlar. Har bir videoda yoki personaj tanlayotganda PR, infopod, mana bu ishlarni qilayotganda ham kreativ yondashuv qilishingiz kerak bo'ladi.
PR infopod ishlatayotganda bitta narsani esdan chiqarmanglar, juda ham ehtiyotkorlik bilan bu narsani qilishinglar kerak bo'ladi. Chunki bu sizni urovingizni bittada ko'tarib yuborishi mumkin, bittada tushirib yuborishi ham mumkin. Aynan infopod bilan PR. O'shaning uchun shu ikkoviga обязательно e'tibor berib, o'ylab, chuqur o'ylab keyin qilishingiz kerak bo'ladi. Menimcha shaxsiy blog yuritishda umumiy ketma-ketlik sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Agar bularni yana to'liqroq bilishni xohlasangiz, albatta kuzatib borsanglar, masalan, infopod qanaqa qilish kerak, PR qanaqa ishlatish kerak, personaj tanlayotganda qanaqa tanlanadi yoki kreativ yondashuv imенно nimalarga e'tibor berish kerak, qayerdan ilhom oladi odam, qanaqa qilib kreativ yondashuv qilish mumkin. Aynan bular bo'yicha Xudo xolasa sizlarga video darsliklar tayyorlaymiz.